Kobalt'larımızı her biri yakın bonusiga polik 25 litre benzin kuyup veririz. 20 torunçı yıl, 5 brabek. Abiz hemen arsası var. Başlangıç dolu 2950 dolar. Oymoy dolu 5.240.000. Maşinalar mekanikler 11.900 dolardan. Ha, maşinalar kulu olsun. Kandayken? Şart, şarayet, narxlar kolay mı? Şu videodan görüp geldiniz mi ya şunday? Tabak ya. Kobaltlardı, kobaltlardı şartnama açıldı de vaydat gibi yaptı hem internette. Bana kobaltlarınız, kobaltlar şart. Çalıştırıp görüleniz mi başka joylarga? Ya doğru geldiler. Çalıştırdık. Ayrıca anaka, insaf, anaka bulan. Aa, kolaylıklar var, vegan tamamları var ha. Bu... Parça kobaltları var. Okuyam, bana stallı, güm rengi var herhalde. Güm rengi. Aslan. Allah'ı da kırmayayım deseniz kato, mantığınız bulsun her doyum akünkü ahto. İyi gap yo, gap yo. Uzun yaz bizim bunu. Ha, maşinalar kulu bulsun. Kandayken? Şart, şarayet, narklar kulay mı? Şu videodan görüp geldiniz mi ya şunday, tavakkal? Yok, tavakkal. Ha, tavakkal gördünüz ha? Yaxshi, sizga yo'q. Boshqa joydan arzon qilib berdi. Yaxshi. Yaxshi kunlarga minizlar. Do'stlar, mana. Xo'p, do'stlar, assalomu alaykum barcha-barchaga avvalambor. Bugun mana yakshanba kuni ham bir razvedkaga keldim, Akuka Auto'ga. Nima gaplar ekan? Narxlar qanday? Odamlar kelib ketyaptimi? Bizni podpischilarni xafa qilmayaptimi? Shu haqida bo'ladi videomiz. Qo'ldan kelgancha hozir ichkariga kirib tanishtirib o'tishga harakat qilamiz narxlari bilan. Bormaysizmi? Charchamaysizmi? Axiroda ko'p bormang. Charchamaysizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsa, xolay yaxshimi? Ha. Xolasi zakolat berib keting, ichki xolasi. Oldingizmi? Ay yaxshi, yaxshi kunlarga mening. A, videolardan ko'rib kelyapsiz ha? Ha, ay yaxshi. Bo'ldimi, o'zi olindimi mashina? Olindi, xudo xolasi. O'g'lim bitta ko'rsin. Ay yaxshi kunlarga mening. Solishtirib ko'rlangizmi boshqa joylarga? Yo, to'g'ri kelyapsiz. Solishtirdik. Ha, anaqa. Insof, anaqa bilan. A, qulayliklari bor, vegan tomonlari bor, ha? Gap yo'q. Çünkü ben işte bir yerden beri kuzataman. Bana şimdi. Gerçekten. Naklar. Ama Joy'a karaganda. Real ne diyor? Ben de bu olaymaz. Ya ben hazır. Real ne kele yapayım? Ona kör yapayım. Ne çıkıldı verdi? 245 milyon. 249 bin. 19 bin 300 dolar. Paçka? Tracker. Tracker. Ne yap yok. Nima deymiz? Hammaga nasib qilsa mana. Bular bag'ishlarga ko'p ekan aka. 14 ming. Takrorlayman, emas, hamkorlikka hisob kitob Samarqanddan. A, boshida pulini ko'proq bersa arzonroq bo'ladi. Arzonroq bankdan chiroyli qilib beramiz. Juda ham yaxshi. Ulardan muammo yo'q. Juda ham bizga davolim bo'ldi-da bu narsa. Yerga kirib davolim bo'ldi. Sami g'lavni shu. Biz xalqqa chiqarib beryapmiz ertaga. Mana endi boshqa salonlarga boshqalarga kirdik. Juda ham noinsoflarcha. Endi boshqalarni yomonlab o'tirish keragi yo'q. Yo'q, endi yomonlash emas. Tanlov hammani o'zi. Shunday, shunday. Juda ham katta qo'yib yuboryapti-da. Ha, hammalar o'sha masalan bir 30 million yo 40 million yetishmagan narsaga bir baravariga qo'yib. Ha, ha, ha. Insof bilan. Kam-kam ko'ram, hamisha ko'ram dedi-ku. Nima deymiz? Boshqa avtokreditchi yo avtosalonchilarni ham haqiqatan tabriklaymiz yana bir bor. Yaxshi kunlarga mening. Hali kelasi yana battasini bag'li qilib beraman. Mana shu katta-katta mashinalar men sizlarga. Xudo xolasa. Yaxshi bo'lsin. Rahmat. Tomondan yaxshi keldingiz. Ha, oxiriga qanday? Xudoga shukr, rahmat. Mashin bozorda yurib, boshlar qaynab ketdi. Ha, mana aka salqingina, klientlar mana kelgan paytingizda ham ko'rdi shekilli. Ha, tashqaridan bitta Kobalt olib ketayotgan ekan. Yonimizda Kobalt olib ketishdi, mexanika jentr olib ketishdi. Mana Kamoliddin o'zidan kelyapman. Degan nihoyatda ko'pchilik kelyapti aka. Tanlov hammaning o'zida. Qayerdan oladi?
hamma o'zi xohlagan joyda, hamma uchun, hamma o'zi uchun arzon. Mana olib chiqib ketishyapti ko'plarda aka. Shu o'tgan yil. Hozir ko'rib gapirdi, u kishilar ham yaxshi deydi. Lekin reklamadan ko'rib kelmadim, shunday keldim deydi. Shunday kelib, o'tib ketayotgan joyda aka-uka, kimdirlar hali brendga qarab tur, aka-uka oilaviy salon ekan deb tur, kelayotganlar qoyatda ko'p bo'lyapti. Borlariga shukr hamani. Hamani omadini bersin aka. Turuvda biz yovallamaymiz. Kimdadir arzonda, kimdadir qimmatda. Shunday, shunday. Hamadan o'zi uchun arzon. Mendan ko'pchilik so'rashadi-da, Kamoldin siz mana chiqarib yubursiz, qayerda? Men endi hamma joyda arzon arzon deydi-da. Aylanib ko'ring, kim arzon bersa, o'shanga boring deyman-da. E, boriga shukr. Hamma aylanib ko'rsa shoshilmasin, chunki naqdga olsa ham, bankga olsa ham pul topishda o'ziga yarasha mashaqqati bor. Albatta. Shunday. Bank orqali olsa 5 yil o'sha mashina bilan to'lov bilan shug'ullanadi. Bir borib 50 ming, 100 ming so'm yordam qilib to'lab qo'ymaydi. O'ylab ko'ra, hisob kitob qilib, 5 yilda qanchaga tushyapti, 3 yilda qanchaga tushyapti, boshiga qancha beryapti, qancha pulim nimaga ketyapti, film ustugalariga, oldi-sotdisiga, sug'urtasiga, hammasini hisob kitob qilib ko'rsa, hisobi chiqadi. Endi mana bozorda ancha narxlar tashagan ekan, ko'rdik. Endi sizda narxlar qanday, bir razvedkaga keldim to'g'risi. Boshlaymiz. Qaysi mashinadan boshlaymiz? Sparkda boshlaymiz. Xo'p, bu Sparkimiz hali ham turibdi, egasini kutmoqda. Aka xaridorasi kelyapti. Aha. Buni boshlanish to'lovini hisobiga boshqa Gentra yo Trekkerlarni hisob ketishyapti. Bunaqa boshlanish to'lovda Trekker Gentralardan kelib qolyapti orada. Ha, shuni hisobiga boshqa mashina olib ketyapti, buni olaman deganlar. Xo'p, xo'p. Xo'p, do'stlar, avvalambor Abdushi rahmat shu bizni kuzatayotganlarga. Menga ishonib, doveriya qilib mana kelyapsizlar, ya'ni ko'rsatgan joylarimda narxlarni yaxshi qilib beryapti. Respekt, laykni bosib, podpiskada bo'ling. Hozir qulay narxlarda xudo xolasa bizni obunachilarga chiroyli qilib berishadi. Qani, boshladik. Sparkimiz. Aka, har narxi $10,000. Taqsimga xarid qilsa, bank orqali xarid qilsa, bemalol bexijolat atrofni bemalol kuzatib kelishaveradi. Narxi bo'yicha ham bank orqali xarid qilaman desa ham, negativlar ko'pchilik yozadi, 5 yilda 20 mingga aylanar ekan, 25 mingga aylanar ekan, bunchaga aylanar ekan. Naqd pulga ham aytyapmiz har bitta mashinamiz bahosi. Xohlasa naqd xarid qilasiz. Harakatdagi mashinamiz narxi $10,000, naqd pulga ham bank orqali ham. Boshlang'ich to'lov $2,150, oy-moy to'lov $4,250. Yil necha yil buni? 22-50 ming yurgan. Ha do'stlar. Sparkimiz to'rt yumshoq baloni bor, kraskalari toza. Kelib bemalol ustalar bilan ko'rsatib, probetlarini o'zimiz tekshirib beramiz. Shunday. Gapni. Mana polniy tonirovka bo'lgan, mehki balonlarda turibdi, olib bosadigan joyi. Bo'laveradi. Gap yo'q. Kobaltlarda, kobaltlarga shartnoma ochildi deb voydot qilib yotdi hamma internetda. Mana kobaltlarimiz. Kobaltlar shartnoma ochildi. Biz sizga 25 mingta shartnoma berdi. Sentyabr oyidan yil oxirigacha to'lovsiz chiqadi degan. 25 mingta. 25 mingta. Endi boshlanib tannarxi, kutish vaqti, hech qanday gaydan nomer olish hammasini hisob kitob qilib ko'rsa, pashti ko'cha bilan bir xilga borib bo'lyapti. Bir xilga tushyapti pashti. O'shanga tushyapti. Hamma tanlov o'zida. Xohlasa avtosalondan borib xarid qilsin, xohlasa avtosalondan qilsin, naqd pulga yoki bank orqali xarid qilishlari mumkin. Qora kobaltlarimiz. Mashinamizning tan narxi $12,800 aka. Boshlang'ich to'lovi $2,800. Oy-moy to'lov $5,240 so'mdan qora kobaltlarimiz. Bemalol kelib, xohlagan joylar bilan solishtirib, xarid qilib. Avtomat eng fuli. Eng fuli. Juda ham yaxshi. Mana qora ranglari. Do'stlar, bu tomonda mokrasvali ham bor aka. Bunisi ukamga, opamga berdi. Bitta narsasi bor do'stlar. Kimga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, mana bunaqa naklikalar, bantiklar qilib sizlarga berishadi. Beramiz, xudo xolasa chiroyli qilib. Gap yo'q. Ikki rangimiz ham tan narxi $12,800. Oy-moy to'lovi, boshlang'ich to'lovi ham $2,800. Oy-moy to'lov $5,240 so'mdan. 24-yil, ABS, Mightcon, full variant, style variantda hamma narsasi bor. Gap yo'q. Bemalol kelib. Endi ja ichlarini bir navrot qilinganini ko'rsatardik. O'sha Cobalt eng fulli avtomat do'stlar. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Kobaltlarimiz aka mana. Mana bu yerda pul topar mashinamiz Labo do'stlar. Labo. $8,100 naqd pulga ham bank orqali ham. 3 million boshlang'ich to'lov $2,400, oy-moy to'lov $3,139 so'mdan. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin ekan. Mana Labolar ham bor xohlovchilarga. Damasti qanday bo'lyapti Damaslar? Damaslarimiz bo'yicha ham bor. Tashqarida. Bu tomonda mana endi yurgan qora Gentra tayyorini so'ragan obunachilarga qora rangli 22-yil 35 ming yurgan kraskalari toza, to'rtta mehki yumshoq balonlari, bo'liklari, amerikanka o'ttirasi.
Ultra farolar qo'yilgan, tayyor. Obunachilarimizga mashinamiz tannarxi 13700 dollar. 13800 dollar. Mhm. 22-yil 13800 dollar. Boshlang'ich to'lov 3000 dollar. Oyma-oy to'lov 5770000 so'mdan. Mana bemalol xarid qilishlari mumkin. Xohlasangiz do'stlar, naqdga, xohlasangiz avtokredit, eko ham aytildi. Salonlari, ichlari, mikrofonlar bor. Mana naqa nimalari qilingan, print qilingan ekan-a. Hammasini bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Kelib, xohlaganlarini xarid qilishlari mumkin. Orqa o'ptirami shunda? Nima edi? Oldan berkin, orqa o'ptira. O'ptira, ha? Qora rangli. Orqa do'stlar. Qora bay. Bemalol kelib xarid qilishlari. Juda ham yaxshi. Aka, bizda probegli mashinalar ham, bes probegli mashinalar ham bor. Videomiz mana bugun 23-iyun kuni olayotgan bo'lsak, sot kechki yerda yana probegli mashinalarimiz qo'shilib qolishi mumkin. Yangilik bo'ladi postoyanno. Ko'rsatuvlarga bog'lanishsa, aloqaga chiqsa, ular xohlagan sizlarga mashinani mutaxassis yetkazib beramiz. Juda ham yaxshi. Mana aka, bes probegli beramiz. Tashqi savdoning hozir Qashqadaryoga olib ketishdi. 12200 dollardan beryapmiz. Narxga 12200. Bank orqali xarid qilaman desa 2800 dollar. Boshlang'ich to'lov oyma-oy to'lov 5,56,000 so'mdan. Mexanika jetra, bes probek. Mexanika bes probek, mana do'stlar, oq. Oq trekkilarimizdan yana bor. Hozirgi obunachilarimizdan xarid qilishdi. 19300 dollardan. 23 premier avtomatlar. Do'stlar, mana oqidan 2300 dollar. Boshlang'ich to'lov 7741 dan. Premier oqlaridan. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Gap yo'q. Xo'p, tashqarida ham mashinalar ko'p. Ularda ham qisqacha endi o'ylashmasin. Mashinalarimiz sotilgan, sotilgan degan yozuvlarimiz bor, Malibu'imiz ham bor, mana Jetavrimiz ham bor. Jetavrimiz naqd pulga, bank orqali ham qilib beramiz, 7000 puli borga, Davr bankdan kelsa yoki ko'rsatirsa bog'lanadisa, u bo'yicha ma'lumot beramiz. Gap yo'q. O'tkazib qo'ygan traktorimiz bormidi, yo'qmidi? Sotildi. Samarqandda avtomatlardan bor edi, sotilibdi. O'tgan videoni ko'rsangiz bo'ladi, bu yerda bor edi. A bu qorasi. Pachka edi, bunisi qorasi. Tomondan boshlasak, nechta aytamiz aka? Bu nimalar pachka ko'bitlari va? Aha. Oq ham, mana stalnoy, guyum rangi mana aka. Guyum rangi. Boshlang'ich to'lovi va mashinaning tan narxi 12800 dollar. Boshlang'ich to'lovi 2800 dollar. Oyma-oy to'lov 5240000 dan. Kobaltlarimizning har biriga aka bonusiga polik 25 litr benzin quyib beramiz. 25 litr. Mexanika avtomat xarid qilganiga biz hisobimizdan. Mabodo ma'lum bir sabablarga ko'ra kelgan viloyatdan kelgan yuklashlarimizni ishlari bitmay qoladigan bo'lsa, gazetasi xarajatlari ham bizdan, obetlari ham bizdan aka. Boshsin, kelishsin. Zo'r qilib qilib beramiz aka. Bemalol hamma joyda aylanib kelishaversa aka. Gap yo'q. Oq kobaltlarimiz bo'yicha ma'lumot beradigan bo'lsak, oq kobaltimiz 24-yil, bes probek. ABS hamma narsasi bor. Boshlang'ich to'lovi 2950 dollar. Oyma-oy to'lovi 5,240,000. Mashinamiz tan narxi 12900 dollar. 12900 dollar. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Ana do'stlar, hammasi ochiqchasiga aytilyapti. Naqd pulga qancha? Boshlang'ich to'lov, oylik, hammasi aytilyapti. Oq kobaltlar ham bor mana. Mexanikalar 11900 dollardan. Naqdga? Hamma narsasi bor. Naqdga ham, bankka ham. 800 dollar boshlang'ich to'lov, oyma-oy to'lov 4,750,000 dan. Hamma joy bilan solishtirsangiz mexanikani ham aka. Gap. Narxlarida bexijolat aka. Do'stlar, ijolat qolaydi yoki videoda aytilgan gap, gap. Gap. Har bitta kobaltga 25 litr benzin, polik bonusga. Bonuslari bor. Bor. Bexijolat. Tomondan qora kobaltimizni obzor qilib berdik. 12800 dollar. Mana standart kobaltimiz bor 12,500 dan. 2650 dollar boshlang'ich to'lov qilishadi. Oyma-oy to'lov 5,240,000 so'mdan. Pachka bular ham? Pachka. Gap yo'q. Bu ham pachka, bu ham pachka. Gap yo'q. Kelishaveradi. 24 bes probek. Juda ham yaxshi. Ularga qarab kelishtirib, zo'r qilib qilib beraman aka. Yana ham kelishtirib joylari bor. Buni aloqaga chiqishaversa. Malibu'miz 20-yil, 2 turbo, kraskasi toza, 112 ming yurgan, qora Malibu. Aka, 2900 dollarga hamma xarajati ichida. Kobalt Gentra'ni puliga olib ketsa bo'lar ekan. Oq Malibu'miz bor edi. 21,5 ga qo'yib 4200 ga qo'ydi. Qashqadaryoviylar olib ketdi. Bunimiz mana tan narxi 21 ming dollar. Kraskasi toza ekan. Top toza. Bemalol yoqadi.
kelib ko'rib xarid qilishlari mumkin. Oylik to'lovi qancha deding? 2900 dollarga oyma-oy to'lov 9350 mingdan. 5 yil. Ana, ana bu masalan. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin, benzindan boshlaymiz. Gapni. Endi buni kimga tavsiya qilamiz? Pul topaman desa ham bo'ladi bu mashinada. Mashinani ichini ham video obzor qilib bering aka. Qani? Endi kimdir videodan ko'rib turib, zakovat tashab berayotganlar. Borda. Xudo xolasa realnisi. Salon ishlari yonib yotibdi, lekin mana bu issiqda. Salonni aytadigan bo'lsa, mana videoda yaxshi ko'rinmasligi mumkin, idealni holatda turibdi do'stlar. Qirilib, chizilib ketgan joylari yo'q. Albatta, albatta. Jetavrimiz. Tanrovkalar bor. 2 yil 10 ming yurgan. Naqd pulga 25 ming dollar. Valibimiz 21 ming dollardagi. Buni ham kelsa bank qilib beraveramiz, 7 ming pul bor odamga. Gap yo'q. Xohlovchilarga naqdga kelishtirib beradi yana ham. Rekkerimiz sotildi. 200 dollar. Adashmasam 200-800 mi? 200-800 dollarga Samarqandga. Zakovatlashib tashlab bergan haliga kelib kelib ko'radi. Bugun balki videoda ko'rib turgandir. Bu omonat sana qimirlagan yo'q, sotildigan yozuvlar bilan turibdi. Gap yo'q. Mana trekkerimiz. Premier qora svet 19500 dollar. Yuklari bor, kraskalari to'g'risida qora rangli. Qora rangli. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Salonlar 7700 dan 41 ming so'mdan. Biz probek trekker so'raganlarga aka, aylanib solishtirib ko'rishaversin. Bizda ham yaxshi. 820 mingda 5 deyapmiz. Kelishaversin. Damasimiz 8250 dan. Boshlang'ich to'lovi 2150 dollar. Oyma-oy to'lovi 3 million 364 ming so'mdan. Ana. Bemalol kelib ko'rib, qimator bes probek. To'g'risi Damasni bozorda ancha bo'ldi ko'rmaganimga, bemalol ko'rib solishtirib kelaveramiz do'stlar. Hatto kimda arzon bo'lsa xarid qilishorsa, bexijol. Mana Gentramiz, ABS, yuk, hamma narsasi bor. Qora rangligi. Boshlang'ich to'lovi 3650 dollar. Mashinamiz tannarxi 15 ming dollar. Xohlasa naqdga, xohlasa bank orqali xarid qilsin. Ular pachka. Pachka. Bes probek. Bes probek. Yukli. ABS-li. 24-yil chiqqan, yaqinda chiqdi o'zi, bir hafta o'tib. Gap yo'q. Bu ham bu ham. Keyin Gentrani 2024 yo'q ha? Yo'q. Hammasi kuzupi 2023. 23. Pasportni 24. Kuzupi 23. Bexijolat kelib xarid qilishlari mumkin. Gap yo'q. Bezlikimiz 14200 dollar. Boshlang'ich to'lovi 3900 dollar. Oyma-oy to'lov 5550 mingdan. Bu bezluk. Avtomat bezluk Gentra do'stlar. Yukligimiz 3650 dollar boshlang'ich. Oylik to'lovi 6 million 40 ming so'mdan kelib xarid qilishlari mumkin. Gap yo'q do'stlar. Mana pachkalarni ko'rsatdik. Mana orqa tarafda probekliklari bor do'stlar. Lekin zo'r qilibsiz. Yaxshi zo'r qilibsiz aka. Salqinda xudo xolasa qolgan tomonlarni ham ular chiroyli qilib qo'yamiz aka. Gap yo'q, gap yo'q. Mana salqinda odamlar kelib aylanib ko'rishadi-da shunda. Aka, xudo xolasa yurgan masofali mashinalarni hayotda ko'p kelyapti, hayotda ko'p sotilyapti. Bunachalar yurtdoshlar kelib xarid qilyapti. Bugun yangi chiroyli narxlarga bo'layapti aka. Kelib o'tiraz olishni sotilayotgan. Ba'zi uspetam qila olmayapti ko'pchilik. 23 yil 9200 km yurgan. Etnosi bor, nashetida. Polli bak, polli shumka bo'lgan. Tesla monitorlari bor, tonirovka 1 yilga ruxsati bor. Boshlang'ich standarti 14700 dollar. Boshlang'ich to'lovi 3400 dollar, oyma-oy to'lovi 6 million 40 mingdan. Amerikan optralari bor. Optralar shumka. Poligacha. Tomgacha shumka. Bizda shumkalar bo'lgan. Ye gap yo'q. Hamma joyi shumka. Orqasidan bitta ko'rsatib qo'yek, issiqda yopishib qoldi. Xo'p, mana Tesla monitorlar salon idealni holatda do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga srochno aloqaga chiqamiz mana. Arzon. Data tashlashaveradi, bekitaveradi. Variantidan. Osamiz. Gap. Mana qora Gentra yana yurganini so'raganlar. 21 yil propellari bilan 12800 dollar. Eshigida petnosi bor, kalinkasida ham petnosi bor. Boshlang'ich to'lovi 2800 dollar, oyma-oy to'lovi 21 emas, 49 ming yurgan ekan. Boshlang'ich to'lovi 2800 dollar, oyma-oy to'lovi 5 370 ming so'mdan. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Gap yo'q. Mana probekli Gentralar ko'p ekan. Mana bu yerda oqi bor, buni ham optra faralari bor, amerikanka. Xo'p. Bu qanaqa ma'lumoti buni? Propellerni ham oldingiz aka? Oldim, oldim. Bo'ldi, propellerlari bilan. Bunimiz 2019-yil. Orqa o'ng tomon krelosida petnosi bor, raskasi bor.
to'rt yumshoq balonlar. Balonlar yaxshi ekan. Ruxsatnomasi bor. Tonirovkalar. 4-chi pakalingda metan gazi bor. Ko'richi xullari bor. Bosib o'tgan masofasi 222 ming. 222 ming pulini 80 ming 90 ming javob beraveradi. Gap yo'q. Do'stlar, kansanellarini yopib, aylanib ko'rib, tezroq qilib xarid qilishlari mumkin. Albatta, albatta. To'lovi 1800 dollar. Ichimizning tannarxi 10800 dollar. Aha. 19-yil 222 ming yurgan pul, mult hech nima qilmaydi. Olaman, haydayman degan. 1800 dollar boshlang'ich to'lov, oy-moy to'lov 4 million 970 000 dan. Mana do'stlar, puli yengil variantidan. Yengil, 1800. Hamma xarajat ichida 1800 ichida. Gap yo'q. Boshqa hech qanaqa xarajat qilmaydi o'lgan odam. Mana aka, endi 21-yil 64 ming yurgan traskalari toza. Amerikaniki optira, to'rt yumshoq balon. Do'stlar, bunday qaraydigan bo'lsak, jentralar hammasi amerikaniki optira qo'yilgan. Sababi balon gaz propan hamma narsasi bor. Sabab endi yangi olganda ham mana shularni qilmasa ko'ngildagidek yortmaydi-da. Mana bu yerda tayyorlari bor. Endi olib turib, oilam boqaman, taksi-paks qilaman deganlarga zo'r variant. Mana aka, bemalol kelib, tayyor mashina xohlagan obunachilarimizga 2021 propani bor, 64 ming yurgan, ichimda abzor qilasiz. Xo'p. Qani ichlarimizni ko'rsatamiz yana bir bor. Bor, propanlari bor. Xo'p, mana Malibu barlar. Xo'p, yaxshi chuqurlar, yaxshi poliklar. Mana bu yerda telefon qo'ygichlarigacha yaxshisidan qo'yib qo'yishgan. Bu propanda, ha? Propan. Propanda i balonlar ham, mayxki balonlar. Men xijolat tutib qolasam, qanday qilaman? Xo'p, buni aytdik-a, bosh to'lov. Boshlang'ich to'lovi, mashinamiz standart 12500 dollar. Boshlang'ich to'lovi 2500 dollar. Oy-moy to'lovi? 5,369,000 so'mdan. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Gap. Bu yerda Equinox Yo'q, sotib olamiz buni ham. Yo'q, yo'q. Ha, yaxshi. Kobaltimiz sotildi. Kobalt sotilibdi, ana sotilganlar yozib qo'yilgan. Mexanikamiz 22-yil. Nexia 3lar. Yangi ikkirang. Buni ham o'ziga yarasha ish xovozi bor. Aha, 33 ming. Boshlang'ich to'lovi 1750 dollar. Oy-moy to'lovi 4 million 30 mingdan. Boshlamiz tannarxi 9100 dollar. Hammasini ochiq oyda aytilyapti aka. 22-yil Nexia 3 ni bemalol ko'chadan surishtirib olib ko'rsan aka. Albatta, albatta. Mexanika korobka, benzinda. Mana do'stlar. Boshlang'i holatini ham bemalol kelib, xolishtirib olishaveradi aka. Mana tayyor. Gap. Balonlari ham yaxshi. Kalpaklar chiroyliston qo'yishibdi. Endi do'stlar, bizning yurtdoshlar ancha shustirib bo'lib qolgan aka, ochig'i. Aytmasak ham polibomi aylanib ko'rib, keyin eng arzon joyini topib olishyapti. Bexijolat. Mana qora Nexia. Qorasi. Mashinamiz standart 10600 dollar, 19-yil 50 ming yurgan, kraskalari toza. Boshlang'ich to'lovi 4000 dollar. 3900 ga ham qilib beramiz mashina. Oy-moy to'lovi 3722 mingdan 5 yilga. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Tushunali. 3900 deyapsizmi hozir? Oylik to'lovi qancha? 722 mingdan. 3 million. Ha, oylik to'lovi kam ekanda, boshlang'ich sal qimmatroq ekan. Ko'proq. Chunki 19-yil hisobiga. Tushunarli. Biz kuzatishda obunachilarimiz davom etsin. Siz bilan har hafta yakshanba kuni videolarimizni qo'yamiz. Bu hafta davomida ham qo'yib boramiz. Xudo xolasa yangiliklarimizni. Xudo xolasa. Ma'lum bir sabablarga ko'ra hozirda mashinamiz sal kamroq. Bu xabaringiz bor akamlar safarda. Xudo xolasa kelishsa yana ham mashinalarimizni ko'paytiramiz aka. Obunachilarning yurtdoshlariga xizmat qilishda davom etamiz. Zo'r-zo'r mashinalarni, boshlang'ich kam mashinalarni ko'paytirishga aka. Sizni kuzatishda har doim davom etsa, qo'llab-quvvatlasin. Biz o'zimizni YouTube kanallarimizga, Instagram kanallarimizga a'zo bo'lsa yoki ko'rsatmalarimizga nomerlar qoldirsa, yangi yangiliklarni aytib boramiz. Gap yo'q. Xo'p, do'stlar, biz bugun mana Akuka avto salonida bo'ldik. Bu yerda Kobaltlar mana avtomat, mexanika hammasidan bor. Xohlovchilarga, probeklardan ham bor. Qo'ldan kelgancha oldik. Kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Har doimgidek Ahror aka mana chiroyli qilib hammasini boricha aytyapti. Boricha aytyapmiz aka, hammani omadini bersin aka. O'y, ichkarini qarang, salqin. Keladi mana salqin xonada, kanalerda, mana joylarimiz o'tirib, choy ichsa choy, kofe ichsa kofe, suv ichsa suv bo'lib beradi. Mana shu yerdan chiqmagan holatda nomerlarni taqib mashinalarni mindirib yuboryapti. Gap yo'q. O'zbek vaqt o'tdingiz. Ko'rdim. Qora kobalt, mexanika, jentra chiqib ketdi. Xudo
xudo xohlasa harakat qilamiz. Naqd pulga xarid qilsa ham, bank orqali xarid qilsa ham, tanlov o'zlarida. Shunday, shunday. Kattakon rahmat aka, axir aka shuncha tushuntirib o'tdingiz erinmasdan. Tanlovda qilmayim desangiz xato. Mantingiz bo'lsin har doim akuka avto. E gap yo'q. Gap. O'zingiz yozdingizmi buni? Ha, endi harakat qilyapmiz-da aka. E gap yo'q. Shoirlikdan ham bor ekan-da. Aman omadan bo'lsin aka. Gap yo'q. Do'stlar, mana ko'rdilaringiz real narxlarni ko'rsatdik. Like bosib qo'llab-quvvatlang, kommentariyada o'z fikrlaringizni bemalol yozib qoldirishlaringiz mumkin. Tashqari juda ham issiqdan salqinda yurishlaringizni tavsiya berib qolaman, chunki mashina bozorida bitta video qilgunimcha uchun miyalar aynib, nimani syomka qilayotganimizni ham bilmay qoldik. Sababdan mana salqin joyda bemalol kelib mashinalarni xarid qilishimiz mumkin. Sog'-salomatlikda ko'rishguncha bizni kuzatib boring, bizda faqat yangiliklar bo'ladi. Shu xalq bop variantlardan chiqarib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling.